ko'rmaydimi? Qarama, ko'rmayapman. Mana daraxtlar gullab qara. Ko'rsatuvda menga ham joy yo'qmikan? Nimaga kelding? Pul tugadi. Yana kerak. Boshqa pul yo'q senga. Muncha qizg'anchusizlar. Bir odamlar bilib qolsa, qamoqda ishlata olmaysizmi o'sha pulinglarni? Shantaj qilyapsanmi? Bar kimga yetsang yet. Kim ham ishonar sani gapingga? To'g'ri. Menga ishonishmaydi. Lekin men videoga ishonishar. Qani? Ada, shu so'ragan pulni berib yuboraylik, ovoz o'tsin. Shuncha qiynalib topgan pulimizni-ya. Nima? 300 million pulimiz bor. Ozginasini bersak hech narsa qilmaydi. 300 million emas. 250 million olam. 50 million qani? Bugunmi? Bugunmas. Bugunmi? Yo'q, bugunmas. Bugun. Bugunmi? Sani banisingga ishlatdim, dori darmonlaringga ishlatdim bolam. Qo'ysiz, qanaqa dori darmon, kasal emasman-ku. Bola, kasal emasman. Kecha sen nima qochamiz? 1 2 What's the problem? Where are you making nice? Sorry. Uzr. Okay, bro. Video ochdi. Qaytib ko'rishmaymiz degan umiddaman. Zo'r bo'lardi deng. Kamrolik kelinglar. O'zimiz bilamiz. Kimi chiroyli ekan-a? Rolini o'yna. O'zi ham chiroyli qiz, menga o'xshab. Faqat pulga o'xshaydi. Menga o'xshab. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Studiyamizga tashrif buyurgan aziz mehmonlar. Mening dardim tok shousi yangi formatda yana efirda. Bugun biz ko'rsatuvimizga oxirgi kunlarda ijtimoiy tarmoqni yaxshi ma'noda portlatgan va juda ham ko'p shov-shuvga sabab bo'lgan voqea haqida gaplashamiz. Aynan mana shu voqea qahramonlari bugun studiyamizda. Demak, qarshi olamiz ota bola Sobir aka va ularning farzandlari Samandar. Marhamat. Assalomu alaykum Sobir aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Hurmatli xalqimiz, ko'rsatuvga chaqirganingizga rahmat. Sizlarni qimmatli vaqtingizdan ayirmasdan tashrif buyurganingiz uchun rahmat. Vaqtdan foydalanamiz Sobir aka, chunki sizni dardingiz bor, o'sha dardni biz eshitishga tayyormiz. Birinchi savol. Samandar yurib ketadimi? Umid bormi? Doktorlar umid bor deyishdi. Faqat ko'p pul kerak, ko'p. Mablag' kerak. Mablag', ko'p pul. Bizni yurtdoshlarimiz, tomoshabinlarimiz, studiyamizning mehmonlari ham juda ham saxiy insonlar. Albatta qo'llaridan kelgancha sizga yordam berishadi. Ha. Xo'p. Sobir aka, bu ekranda beriladi, xavotir olmang. Texnikaga ishonmayman. Adashib yozib qo'ysak. Hurmatli xalqimiz, bilaman, yordam berishdan qochmaysizlar. Shu bolam tuzalib ketishiga ham hissinglarni qo'shinglar. Pul tashinglar. Rahmat. Salomat bo'ling. Sobir aka, navbatdagi savol. Sizga yordam berish tariqasida o'zini xizmatini pul evaziga taklif qilgan bloger ham bor ekan-a? Bor. Shu blogerga nima gaplaringiz bor? Marhamat, kameraga bemalol aytishingiz mumkin. Endi gaplarim ko'p.
ichimda qola qolsin. Ya, ichingizda qolmasin. Mening dardim ko'rsatuvda hech narsa ichida qolib ketishi kerak emas. Biz ko'rsatuvimizga aynan mana shu blogerni taklif etganmiz. Demak, sabrli bola, marhamat. Assalomu alaykum. Ikkita ota-bola mashiniklarni gaplarini eshitishlardan oldin sizlarni e'tiboringlarni monitorga qaratmoqchiman. Marhamat. Ko'rvasin bularni. Bularchi xalq qalda pulini olishyapti. Sizni obro'yingizni ham bir tiyin qilishdi. Siz bo'lsa, Opa, 3 millionga talashurmang. 80 million qilib beraman. Rozi bo'ling. Menga ham zarar, qancha zulm qilishdi menga bilasizmi? ha, bo'pti. Roziman, yozing. 8608. Endi haq beraman. Bo'ling. Yo, qiziq bo'ldi. Sobir aka, bunga qanaqa izoh berasiz? Rahmat. O'g'limni yana o'ynaganini ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Lekin qaniydi shu ham hayotda bo'lganda armonim qolmasdi. Ko'rinib turibdi-yu. Yasalgan biz shunaqa o'ynagan bo'larmidi? Bachkana. Yana aytaman, yasalgan anu Sun'iy intellekt. O'sha-ku, ey bola, qachongacha bizani oilamizni xorlaysan, bo'ldi qil, iltimos sendan. Boboy, Mahmudda o'tirganlar ham ahmoq emas sizga. Yig'ishtirayman inoatchilikni bo'ldi. Men yolg'onchiman-a? Yolg'onchiman-a? Hey, Sobir aka. Hey, Mana! Agar shol bo'lmaganida qaynoq suvdan oyoq qo'li qimirlagan bo'lardi-ku. Yolg'on gapiryapman-a? Hali ham. Sobir aka. Sobir aka. Ana, tur, yolg'onchisan-ku. Qo'lingni ko'tar. Sobir aka, o'zingiz bosing. Yolg'onchiman-a? Qarab turinglar. Hey. Qamanma shuni qo'yinglar. Sobir aka, ishondik. Bo'ldi. Qashqa ishonasizlar, ha? O bunacha mashinikku. Tresana Bolamga tegma. Tegma bolamga. Menga qara, ko'rinmaysan. Hey! Iltimos, og'ir jazo bermanglar. Uni ham tushunsa bo'ladi. Sobir aka, bo'ldi, o'yingizga keling. Aziz tomoshabinlar, o'zi qiyin ahvolda bo'lsa ham mardlik qildi bu inson. Xulosa chiqarish albatta o'zingizga havola. Bir og'iz gapim bor. Eshitamiz. Nima? Shunchalik pul uchun vatandoshlarni aldaydigan insonga o'xshaymanmi? Agar farzandini sog'ayib ketishi uchun o'lishga tayyor bo'lish yolg'on bo'lsa, yolg'onchiman. Har kuni farzandimga yana bir bor adajon deyishi uchun hamma harakatimni qilaman. Nega? Ozgincha bo'lsa ham yordam bermaysizlar? Iltimos qilaman. Yordam beringlar. Aziz tomoshabinlar, mehringizni va saxovatingizni ayamang. O'zingiz voqea guvoh bo'ldingiz. Ota va farzand taqdiriga befarq bo'lmang. Keyin ko'rsatuvda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Bergan pullaringizga rozi bo'ling. Rahmat. Aytganingiz kelsin. Xo'p, baraka toping. Bolam. Ehsonni ketib tinmayapti.
Senga gapiryapman. Ada, bo'ldi. Shuncha pul yetadi. Oxiri yaxshilik bilan tugamaydi. Ahvolimni qarang.